Bo'ldi shu. Boshqa hech narsa yo'q. O'xshashiga aminmisan? Bilmadim. Buni avval qilmaganman. Va yo'riqnoma ham yo'q. Sab-Ziro? U meni eshityaptimi? Menimcha ha. Sab-Ziro. Ha, Smoke. O'zingni qanday his etyapsan? Nima bo'ldi? Men eslayman. Shaokan uchun nima qilgan bo'lsam, hammasini. Dunyolarni birlashtirishiga yo'l qo'ymaslik kerak. Sub-Zero ning yordami bizga qanchalik tegishi mumkin? Bilmayman. Meni kelajakni o'zgartirishga bo'lgan harakatlarim salbiy oqibatlarga olib kelyapti. Sub-Zero bu transformatsiyani boshdan kechirmasligi kerak edi. Uni jalb qilish vaqt oqimini yanada izdan chiqarishi mumkin. Bizga ma'lumot kerak, to'g'rimi? Kelinglar, uni tashqi dunyoga qaytaramiz. Ular meni o'zimga kelganim haqida bilmaydi. Men ularni alday olaman. Yer saltanati tamom bo'ldi. Bu muqarrar. Ajoyib. Sizlar qayting. Sen hisobotga kechikding. Qoida buzar qani? Men uni yer saltanatida o'ldirdim. U so'roq uchun bu yerga keltirilish kerak edi. U xavfli edi. Menda boshqa chora yo'q edi. Ortimdan yur. Yangi topshiriqni boshlashimiz kerak. Qanday topshiriq bizni bu yerga olib keldi? Men seni neyron tizimingni tekshirdim 5-2-O. Sening neyromodulyatorlaring qayta kalibrovka qilingan. Bo'lishi mumkin emas. Idrok etish seni tizimingdan o'chirilgan. Boshqaruv panelini och. Seni dasturingga zarar yetgan. Meni qalbimga zarar yetgan. Endi u toza. Round 1. Fight! Suniy takomillashtirish inson qalbi o'rnini bosa olmaydi. Tashakkur, Sektor.
Ha, qani yuguringlar. Va nihoyat. Qani, bularni Dominik qabristoniga olib borish kerak. Oyoqqa turing, hammangiz. Nima maqsadda? Menga qizig'i yo'q. Pulni to'lamagunlaricha. U oyoqqa tur dedi. Qani, turinglar. Ey, sen. Men sizlarga yordam beraman. Yuguring, hamma, hoziroq. Qani, olg'a, olg'a. Sen xoinliging uchun jazolanasan. Round 1. Fight. Sab-Ziro wins. Round 2. Fight! Sab-Ziro wins. Shuncha narsaga qaramay, baribir men yutdi. Ortimga yashirining. Bir qadam ham yaqinlashma, tashqi dunyo mahluqi. Round 1. Fight!
2. Fight! Sen unchalik vahimali emassan. Rahmat. Kunimiz bitdi deb o'ylagandim. Men ketishim kerak. Qabristonni tekshirishim zarur. Biz borgan bo'lardik, lekin bo'linmamizga qaytishimiz kerak. Bu yaxshi. Omad, do'stim. Bu unga kerak emas. Bu Sab-Ziro. Men Kuanchiga duch keldim. Ko'rinishidan u jodu qilmoqda. Raiden, nima bo'ldi? Nimani ko'rdingiz? Shao Kanning ruh girdoblaridan biri. Uni ko'lamini tasavvur qilib bo'lmaydi. Yer saltanatining barcha ruhlari egallandi. Ular Shao Kanga qo'shilib, uning kuchini oshirdi. Sab-Ziro shuni topganmi? Mening xatti-harakatlarimga qaramay, kelajak xavf ostida qolmoqda. Yer saltanatini qanday qilib saqlab qolishim mumkin? Ishonchingizni yo'qotmang, Raiden. Umid qiling. Siz yechimni topasiz. Sab-Ziro, biz ruh girdobiga xalal beramiz. Men tez orada yetib kelaman. Tezlash. Jodu deyarli tayyor bo'lib qolganga o'xshaydi. Kim bu? Kano ogohlantirgan kimsa? U meniki. Sen Sab-Ziro nomiga loyiq emassan. Sen kimsan bunday deydigan? Men sendan avval bu ranglarni olganman. Beyxan? Ha, Kuanchi. Bu men. Kuanchi meni qaytardi. Qaytardi? Biz ikkimiz ham avvalgi hayotimizning nuqsonli nusxalarimiz. Menda nuqson yo'q. Kuanchi meni mukammal qildi. Nima maqsadda? Yo'qlik saltanati va tashqi dunyoga xizmat qilish uchunmi? Menda sabablar bor. Aka, biz... Bizning qonimiz bir, lekin biz aka-uka emasmiz. Demak, seni mag'lubiyatingga achinmasam ham bo'ladi. Round 1. Fight! Round 2. Fight!
Sub-Ziro wins. Sen haqsan. Biz aka-uka emasmiz. Ratna sumring natargo. O ta shen durar.